Farg'ona tumanidagi Chekishura mahallasi ahli hududidagi 26-o'rta maktab yonida aholi punktiga yaqin joyda avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor stansiyasi metan zapravka qurayotganini, uni qurayotgan tadbirkor esa aholi e'tirozini inobatga olmayotganini ma'lum qildi. Kun o'z muxbiri hududda bo'lib, vaziyat bilan tanishdi. Mahalla vakillari va maktab o'qituvchilari bilan suhbatlashib, ularning e'tirozi nimadaligiga quloq tutdi. Mana hozirda maktab hududiga metan zapravkasi qurilishi bo'lyapti. O'quvchilarning xavfsizligi uchun bu umuman xavfli narsa. Biz qarshimiz. Maktab hududida joylashgan. Endi qaysidir bir holat, yomon holat bo'lsa, oldini olish shart emasdir. Undan oldini olgan yaxshi menimcha. Shuning uchun biz qarshimiz metan zapravkasining qurilishiga. Kamida 1100 ta o'quvchi bor albatta. O'quvchilarda ayniqsa yosh bolalar, mana 1-sinfdan 4-sinfgacha boshlang'ich bo'lsa yosh bolalar, ularning hayoti uchun xavfli bu joyda metan qurilishi bo'lishi. Mana shu aylana atrofida orqasi voleybol o'ynash joyi. Masalan, mana bu yerga metan qurilsa, orqada bolalar voleybol o'ynaydi-da. Hech qancha oraliq emas. Kamida 500 metr bo'lish kerak deyiladi. Yana aholi zich joylashgan joy. Umuman zich joylashgan joyda albatta metan zapravka ochilib bo'lsa, qatorlashib mashina tursa, o'zi ertalab aytdi, navbatchi tursa bolalarni o'tkazib olishga qancha qiyin bo'ladi. Men mashu mahallada 50 yildan beri yashayman. Bolalarim mashuda o'qib, nevarali bo'ldi. Mashuda o'qigan, hozir chevaralarim, nevaralarim o'qiyapti. Mashuda metan qurilyapti deb eshitdik. Bunga hamma mahalla bilan qarshimiz o'g'lim. Endi maktabning yonida aholining ichida mumkin bo'lmasa kerak. Bu binoni oldi, o'rnida oldin hammom bo'lgan edi. U hammom yo'qolib ketgandan keyin unisi oladi, undan unisiga o'tadi, undan unisiga o'tib, endi boshqa narsa qursa bo'laveradi-yu. Metanga mumkin bas bo'lsa kerak, o'g'lim. Bitta mahallani o'rtasiga qolaversa maktabni shunday yon boshida gaz zapravka qurilishini biz mahalla oqsoqollar, kattalar tushunmay qoldik. Qanaqa qilib bitga ruxsat olishdi. Qurmasin bas qursin, lekin mana tashqariga qursin u. Qancha joylar turibdi buni. Butun mahalla qarshi, mayda 1100 ta bola o'qiydi nevara chevaralarimiz. Bu yerda eski hammom bo'lgan. U hammom sotilgan endi 90-chi yillarda. Sotilib mana endi shu kungacha turgan bu yerda. Jizdanlar ham bo'lgan. Endi buzilib shu paytga kelib mashina bo'lyapti. Yana bir mahalla faolining aytishicha, mashina gavjum bo'lib o'tadigan yo'lning eni o'zi bor yo'g'i 6-7 metr. Boz ustiga maktab oldida svetofor ham yo'q. Ko'chalarda ko'ryapsiz mana 6 metr, 7 metr. Batta svetofor yo'q. Tem bo'lib maktab 1100 ta bola o'qiydi batta. Bolalarga xavfli bu. Boshqa metallarda mana mashinalar potlaganini ko'rdik aka, eshitdik, internetlarda ko'ryapmiz aka bu narsani. Bu xavfli-ku. O'shaning uchun bu boshqa yoqqa qurilsa ma'qul bo'ladi aka. Bu tor joyiga to'g'ri kelmaydi. Xonadonlarga ham yaqin, maktabga ham yaqin. O'zi mashinalar batta kichkina yo'l bo'lsa ham tez o'tadi. Bolalarga ana shu yerda obязательно bitta odam turadi bularni. Ertalab maktabga kirgizib qo'ygani, chiqarib qo'ygani. Qurilishni boshlashganiga 20 kundan o'tdi. Kirib batta to'xtat, nima qilyapsizlar desangiz, chiq betdan degan nimalarni qilishyapti. Metan bo'lgan yo'q deyshyapti. 100% metan bo'lyapti-ku bu yerga. Hokimiyatga ham hamma yoqqa borib keldik. Hech qanaqa hujjatlari yo'q bularni. Magazin bir sport maydoni, bir ashna narsalar qilsa mumkin. Muhsinjon Sotivaldiyev bu hudud avval nima bo'lgani, qanday qilib qo'ldan qo'lga o'tgani haqida so'zlab berdi. Bu joyda kelib chiqishi shunday bo'lganki, bu kolxozning joyi bo'lgan. Kolxoz yo'qolib, oxiri shirkat xo'jaligi bo'ldi. 2000-yil shirkat xo'jaligi bitirilib, bizning tuman bo'yicha eng oxirgi shirkat xo'jaligi bitirilgan. Shunda bog'lar, kolxozning mulklari, hamma asosiy vositalar baholanib, kimmos savdoga qo'yilib, aksionga qo'yilib sotilgan. Bat hammomda joy bo'lgan, mana klub bo'lgan joylar o'sha paytda buni bahosi baland bo'lganligi uchun sotilmagan. Bu joy adashmasam bir marta bitta odamga sotildi. Undan keyin yana bitta odamga sotildi. Bu hozirgi ishni qilayotgan shaxslar qaysi hujjatga asosan kim orqali sotib oldi, hujjatlarini ko'rsatib qonunga chiqqan bo'lsa, qisin bo'lmasa, vaqtga umuman qonun qoidaga olganda ham, aholi soniga olganda ham, maktabga hisobga olganda ham hech qanaqa vaqtda bunaqa narsa qurishga haqqi yo'q. Tadbirkorlardan iltimos qilardik, shu maktabni oldiga qurishmasa shu batta kichkintoylar o'qishadi. Sizlarga murojaat bildirmoqchi biz. Shu maktabni oldida emas, aynan shu jamoa mana mahalladan jichcha shu chekaroqda maktab bo'lmagan joyda ochilsa biz
ularni qo'llab-quvvatlardik. Aholi bilan suhbatlashib bo'lgach, Farg'ona tumani hokimining qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari O'tkir Teshajonov bilan telefon orqali muloqot qildik. Mas'ul ham qurilish ishlari noqonuniy ravishda amalga oshirilganini ta'kidladi. Kecha men xabar topdim, 10 yil xabar topdim. Kecha borsam, haqiqatan qurilish bo'lak ekan. Qattiq rahbar top bo'lmadi aka. Oxir telefonda bog'landim. Bog'lanib, aka, dokumentlaring bormi dedi, dokumentimiz bor dedi. Ularga ta'zim qiling dedim. Men dedim, o'sha so'rab ko'raman boshlarini. Zapravka qurish uchun dastlabki o'rinda MTS bilan bizning SES xodimlarimiz bor-da, tashimiz bor. Bular ijobiy xulosa bersak, shundan keyingina qurilishni boshlab, keyin viloyat hokimidan ruxsat olish kerak bular. Menda ularni xulosasi kerakligi ham Farg'ona tumani SO va JS bo'limi boshlig'i Ravshan Hoji Qurbonovning mazkur masala yuzasidan tuman hokimiga bildirgan xatiga ko'ra, metan omad savdo mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan avtomobillarga siqilgan gaz to'ldirish shoxobchasi sanitariya qoidalari, me'yorlari va gigiyenik normativlari talablari asosida o'rganilganda, sanitariya himoya zonasi belgilangan me'yorga mos emasligi aniqlanganligi. Shoxobcha kompress sira qurilish me'yoridagi 50 metr o'rniga aholiga tibbiy xizmat ko'rsatuvchi klinika dorixonasi bilan 48 metr, maktabga kirish yo'lagi bilan 38 metr, maktab sport maydoni bilan 10 metr, qurilishi tugallanmagan to'yxona bilan 25 metr masofada qurilayotganligi ma'lum qilingan. Shuningdek, SO va JS bo'limi tomonidan tuman bosh arxitektori Abbos Ahmadjonovga ham me'yoriy talabga amal qilinmay qurilayotgan AGTKS haqidagi xuddi shunday xulosa yuborilgan. Surishtiruv natijasida ayon bo'ldiki, AGTKS bepisandlik bilan faqat tadbirkorning shaxsiy manfaati yo'lida qurilayotgani yaqqol ko'rinib turibdi. Maktab va aholi yashash hududiga yaqin joyda amalga oshirilayotgan qurilish ishlari hech qaysi normativ hujjatga to'g'ri kelmaydi. Tadbirkor shoxobcha bunyod etish uchun qarshisida turgan xavfsizlik qonun qoidalariga qo'l siltab qo'ygan. Aholining so'zlariga ko'ra, qurilish ishlari olib borayotganlar hatto AGTKS bunyod etilayotganini mahalla ahlidan yashirishga uringan. Albatta, normativ hujjatlarda belgilangan talablarni buzishga hech kimning haqqi yo'q. Agar zapravka qurib bitkazilib ishga tushsa, eng kamida ishlayotgan kompressorlar ovozi maktabda dars o'tilishiga xalaqit beradi. Maktabga yaqin hududda biror korxol ro'y bermasligiga esa hech kim kafolat bermaydi. Biz Chekshura mahallasi hududi maktab yonida metan zapravka qurilish qurilmasligi borasida Farg'ona viloyatidagi nazorat qiluvchi mas'ul tashkilotlardan tayinli javob kutib qolamiz. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.